sevgan qizing rosa to'lib endi bo'y yetganda boshqa birov olib ketsa alam qalar ekanda. Uni hatto atridan qizg'onardim, bilardim. Uni shunday avaylab qo'l tekkizmay yurardim. Shuncha gullar garti yo'q qizmay olib yursam yerkanda o'zga bir yor olib ketsa alam qalar ekanda. Unga olam yetmasmi? Vidolashib ketmasmi? Hech bo'lmasa sevginim xayrlashib ketmasmi? Menda imkon bor edi. Unda imkon bor edi. Ayriliq hushyor edi. Voy anamjon. Jon alam. Shuncha yo'lni yurib-yurib endi yetdim deganda boshqa joyga tegib ketsa alam qalar ekanda.